Shayx Nablusi hikoya qiladi. Hoji tanishimning xususiy shifoxonasi bor. Davolanishga yotdim. Shu yerda bir odam davolanayotgan bo'lib, orqa umurtqasidan bedavo kasal bo'lgan ekan. Bir bora gaplashib qoldik. Gap so'zlaridan hayron qoldim. Seskanib ketdim. Kecha mansabda ishlagan bu insonning umri zino ichida o'tgan ekan. Bormagan va davolatib ko'rmagan joyi qolmabdi. Bir oylardan so'ng o'ldi. Yana bir insonni tanir edim. Eri bor ayollarni yo'ldan urishi bilan maqtanib yurar edi. Birdan kasal bo'lib, juda tez muddatda o'lib qoldi. Yana bir odam bor. Hayotini mazmuni zino qilish. Nima imkoni bo'lsa zinoga sarflar edi. Ikki qizi ham fahsh ko'chasiga kirib, zino botqog'iga botdi. Shu o'rinda xalqimizda tarqalgan o'ta qabih bir so'z haqida aytmoqchiman. Beva ayolning jinsiy hojatini chiqarsang savob bo'ladi. Bu mutlaq nojoiz va shariat xilofi bo'lgan, aytgan inson gunohkor bo'ladigan qabih so'zdir. Beva ayolga yordam qilish o'rniga to'shakni ko'zlaydigan kimsadan ham razilroq odam bormi? O'sha beva o'zingning ayoling yoki qizing bo'lsa rozi bo'larmiding? Bevalarga Alloh rizosi uchun samimiy yordam berish, mabodo jinsiy ehtiyoji bo'lsa, nikoh ila yashash lozim. Mana shu shariatimiz hukmidir. Tanishlarimdan biri aytib qoldi. Men avvallari johil edim. Harom ishlarga o'ta mukkamdan ketgan edim. So'ngra bu ishlarimdan Robbimga tavba qildim va qaytib bu yo'lga aslo yurmadim. Aniq va ravshan aytamanki, iffatli, samimiy, muhabbatli ayol bilan bir soatlik hayot, buzuq ayollar bilan o'tkazilgan million soatdan afzaldir.